Assalomu alaykum barcha barchaga, barakot o'sganini yaxshi kelibsizlar do'stlar, sizlar bilan doimgidek tila bo'ldi. Do'stlar, ushbu videorolikimiz Andijon avtomashina bozoridan qilingan syomkani oxiri bo'ladi, 4-chi qism. Sizlarga bu videoda taqdim etamiz Cobalt'lar, Nexia 1 narxlari hamda Nexia 3 bor. Va bir qator Spark'larni ko'rishlar mumkin bo'ladi. Do'stlar, videoyimiz qiziq bo'lgan, ko'rasizlar, yoqadigan umiddaman. Yoqsa doimgidek like bilan qo'llab-quvvatlab berasizlar hamda ertangi Farg'ona avtomashina bozoridan kimga qanday avtomashina kerak bo'ladigan bo'lsa, ushbu videorolikni ostiga kommentariyaga yozib qoldirsanglar, albatta ertangi Farg'ona avtomashina bozoridan taqdim etishga, sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz do'stlar. Video cho'zmaymiz, sizlarga doimgidek yaxshi kayfiyat, tinchlik, sog'lik, xotirjamlik hamisha hamroh bo'lishligini tilagan holda videolarimizni boshlaymiz azizlar. Do'stlar, 2013-yilgi 4-payzli avtomat korobka mokri asfalt Cobalt'ni ko'rsatamiz navbatdagisi. Saka diskalar qo'yilgan kraskalar tozaladi aka. Yurgani 254 ming km masofa bosib o'tgan. Salonimiz lyuks poligi bor. Ko'ri, chim ko'ri tashalgan ekan, oldini ochib beramiz avtomat korobkaligidan. Italyanski injektor metan qo'yilgan ekan, u ko'rishimiz mumkin nimasini? Emulyatorini, hali sistema zavodsizki, o'ziniki. Orqasini ham oldini ham ochib oldik salonimiz holati. Nechi bo'y yaxshi. Rulimiz ko'tarilib tushiriladi, video registrator hamda zadni kamera bilan ham jihozlangan. Motor hada o'ylari qanday aka? Yaxshi. Ha, miyadan oladigan. Miyadan oladiganmi? ABS-i bor albatta, konditsioner. Italyanski gaz qo'yilgan injektor. Razdatkalari bilan motor holatini yaxshi dedilar. Energy. Akkumulyator. Kraskalarini tozalab o'tdi. Hada o'yini go'zaldilar ekan. Orqasini ko'rsatib bersa endi. Orqalari, zadni kamera aytib o'tganimdek, bor avtomashinada. Orqasini ochib o'tdi. Bosolim ochmayapti, sekin. Yo'q, chiqqatdi-yu menimcha. Metani temirmi aka? Ha, temir. Bo'ldi, mayli, ochilmadi. Metani temir. Narxi nechi bilan aka? 7800 kami. 7800 kami bor. 7200 atrofida gaplashamiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Barteri varianti qanday bo'ladi? Любой narsaga o'ynaveramiz. 3000 pul bersa bir 6 oyga berib olamizmi aka? Yo'q. Qanchaga ber? Qancha bersa qanchaga berib olamiz? Yo'q, bankga berib olamiz. Bankga berib olamiz. Barterga imkoniyati bor, dokumentiga nimalar beramiz? O'zlarining nomlarida muammosi bo'lmaydi. Bog'lanib savdolash sotib olishlar uchun akam nomerlarini ekranda qoldiraman do'stlar. Aziz do'stlar, Cobalt'ni 2013-yilgisidan ko'rsatamiz. Yurgani qancha edi aka 13 ni? 224 ming. Lyuklar qo'yib bergan, ko'rishimiz mumkin. Chiroyli holatda. Balon holati yaxshi. Hop, audio sistemamiz qo'yilgan ekan, salonimiz lyuks, bosib o'tgan masofasi 224 ming, polichi qo'l ko'riklari bor. Bluetooth pianino audio sistema qo'yilgan ekan, yonida mana bitta mikrofoni bor. Zadni kamerani o'zi bor, adashmasam, registratori yo'q. Rulda knopkali rul qo'yilgan, orqasini ochib o'tamiz. Bu tirikchilikmi aka, dehqonchilikmi? Tirikchilik. Tirikchilik. Lüklər yaxşı. Hop, akkumulyator holati yaxşı. ABS yoxdan ekan, konditsioneri bor lekin. Babinalari boshqa avtomashinaniki qo'yilgan, adashmasam gibridniki qo'yilganmi? Nomoslangan. Ikkinchi pakalini metan qo'yilgan ekan mashinaga. Aka, kraskalari qanday buni? Kraskasi kapotni uchida bor, nari kirlovni uchida bor. Uchida bor xolos. Ichiga o'tib, almashib, yechilib, boshqa bo'lmagan. Yana orqasini ochib berib ko'rsatib beraman, aka. Mercedes 222 stofaralar qo'yilgan ekan mashinaga. Cobalt yozuvida nakli ekanlari bor. Metalitski 90 talik temir metan. Bu slyuter ham ko'rdim, aka? Slyuterlari bor ekan. Zapas balonlari yaxshi holatda, balon kelishdan kiratlari bor. Slyuter qatga qo'yilgan aka? Ichida ochish kerak. Ha, qanotni ichida ekan-da. Nariyada predoxranitelini ko'rdim-u, lekin o'zini ko'rmaganiga bir so'rab o'tdim. Orqasida spoilerlari bor. Narxi nechi pul buni? Narxini
yakın kılıp 7000 dedi. 7000 deyip azra ot veririz ha ki? Azra ot. Berder varianti var mı? Berder kılıyoruz, varianti çıkmıyor. Varianti çıkmıyordu. Dokumenti de mamması bu muydu? Genelini de veririz, verir oranız ha ki? Adi de veririz, genelini, aferinliğini, mamması yok. Mamması yok. Görürsünüz de o şey kireskesi. Kide, ne madde? Kaput düşü bile, kanat düşü de kireskesi var ki. O yüzden azra da buttular. Eken nominlerini kirende kaldıramı, bemalol bağlanışlarını mümkün. Dostlar elbette ise kimi 13. yıl işlep çıkarılıyor. Next 2 bölümde Stalnoy renginde. Stalnoy bölümü var mı? Çıralı giden. Bana halatı yakışı. Yürgeni kançıydı? Yürgeni 180 bin. Aşırtıda cişe Richtofkası. Richtofkası var halas. Sepilme gene kiresi. 180 bin kilometre yürgen. Salondu. Kürsetgenimizde hemmesi. Onilemiz. Kinopya. Deluxe. Desin ki orayı deseler ki benim tablosu benimce başkaca tablo koyulgen o. Biz yonsa bir görürüz. Bu koyulgen tablo onun arginalı orkası durup. Arginalı orkası da durup da. Yani. İşte sifravoy kürsetedi ya tablo koyulgen ki. Açırıp koyduk. Barbo hadi sisteme kendim ot koyulgen ki. Tarpedaları yaxşı, şifyalarda çizgileri, başka numaraları yok. Orkada uzun tablosu durur. Şimdi ağzı iki osunu koşuyanda şey, yürüyanı 180 bin bol yaptı belki. Ha. İki osunu koşuyanı. Hakiki yürüyanı. Hakiki, rastakem yürüyanı 180 bin. Hala alıp ay, daha halası. Lüks beskan insanı. Lüks beskan insanı her pozisyonu için işte, bro oldu. Lüks beskan insanı. İkinci bakın yine gaz koyulgen eken, hidrel gaz bor elbette. Kimyatır halatı. Pultu bağım eken bunu. Pultları var. Pultu açı yapı ediyor mu Ecigar? Açı yapı ediyor da ne? Taçı açı yapı ediyor, daşmasam. Orkalar yani. Hatta yine sütünü koyuluyor ne ki? Hop, gazını görseldi bu tüsek. Üstelik demir metan. Sapas balonu. Yet boyan ederken o ziyem resi. Tabi yeketti. Orkalar iyi. Çünkü yapıştırıp geçti, gülle yani et o sani. Hatta udara bu sani, görünüp burada. O kadar görüp alışımız mümkün. Zaten kendileri yani borak yani. Teknik haletlerini, hemen malumatını verdiğin her hane hiçbir bunu. 5800 cid çekeme borak. 5800 az yine keme borak. Berterge, varyantge gelişemiz mi bunu? Bu, geliş oranı. 50 fazla aşık pülü olsa varyantge 50-60 faiz pülü var adam ya, varyantge gelişimiz mümkün. Dokumenti de mamması bu meyde, ki yenilenli verilerdi. Yenilenli imkaniyeti var. Görüyorsunuz aziz dostlar, Stalnoy rengi. Nexia 2 kütgen abunatçılarımız. Nexia 1 sorgen, Nexia 1 kütgen abunatçılarımız için bana yine bir de şu Karabu Ferligi'den son sıram bölüyor. Motorda gidrelkasi qo'yilgan ekan, aka. Ha, bor. Gidrelkasi bor avtomashinaning gazi. Gaz propan. Propan bor ekan, gaz propan qo'yilgan avtomashinaga balon holatlarini ko'ramiz. Balonlari yaxshi. Yangi baloni bor. Salonimiz prostoy ekan, hozirroq remont talab. Poli bor, ko'ri bor, chexol zavasi o'ziniki. Lasetti birinchi pasta rol qo'yilgan 125 000 bosib o'tgan masofasi audio sistema. Pioner fleshka auksligidan bar qo'yilgan. Orqasini ochdik. Yazi tabletkadan qo'yilgan ko'rinadi. Tabletga balon qo'yilgan, uni ham ko'rsatamiz albatta. Hop, mana tabletga 48 tali balon tushadi bularga. Orqalarida ozmos gullagan. Motor hada o'ylari qanday aka endi? Motor hamma ham zo'r. Yo'g'ras xoti yo'q ha aka. Hada o'ylarchi? Hada ham zo'r. Hada ham yaxshi. Oladi minadi. Oladi minadi. Traskalari, strashni qattiq udarlari qanaqa aka endi? Traska polni deyoramiz. Hamma yerda mas'ul ekan polni deyiladi. Polni desa bo'laveradi. Oldi orqadan strashni udarlari bo'lmaganmi? Ko'rib ko'rsatib olishaveradi. Narxini hech bilmayman. 3.5 ming kami bor. Uchtipasida gaplashamiz. Beradigan puliga qarab gaplashamiz. Yaplaşalım. Barteri varyantı bu mu ki bunu? Variant barteri ol, bir minik. Yok, variant barteri de yok. Dokumentiye genelini veririz. Fakat nakde veririz. Kürasıyla özde, Allah olasın, abetteki. Nexia 1 hafta masinamız. Dostlar, 2019 yılı işlep çıkarılıyor. Nexia 3 kürağımız. Yürgen kaç ay ki? 55 bin. 55 bin kilometre yürgen. Kredite var ki, tolu malumatla verip.
keyin yotamiz. 4-payslar avtomat korobkaligidan shu avtomashinamiz. Ko'ramiz, deflektorli navrochini qo'yilgan ekan, klimatni boshqaradigan buragichlarimiz xrom qilib qo'yilgan, ko'ramiz, mana torpedada chexollari. Sidinada ham chexollari bor, chimko'rik tasalligan bar olma anorlari bemalol mehmon bo'lib savdolashlay mumkin bo'ladi agar bozorda uchrashilsa. Buni motor hadovi yaxshimi? Yaxshi, endi hozir yurgan mashina bir yangi egalari uchun so'rab beramiz-da aka, konditsioner ikkinchi pakalini ekan, zapravka soldida, kimlardir holati. Yaxshi. Oq oynalarimizga parda qo'yilgan ekan, aslida ana oyna bilan birga tushib chiqadigan. Bu ham tuzib turadi. Bir palka bor ekan. Zapas balon ideal holatda. Buning kunish tamchiratlari ham bor. 90 talik temir metal. Qo'yib bering joyiga. Yo'q, metroni. Kraskalari qanday aka buni? Toza. Kraskasi toza. Narxi necha pul, qancha kredit bor aka? 5.5 million so'rayapti. 5.5 million krediti bor. 2.5 yilga. 2.5 yilga 40 million krediti bor. Uni ertaroq yopsa yaxshi, oson yopiladiganmi aka u? Oson qutuladiganmi? Kamini qancha qilib beramiz aka? Narx ko'rdimmi mashina yo? Berishdi aka. Qancha berishdi? 5100 ga bermadik. Kelishamiz aka. Kelishamiz. Dokumentda muammosi bo'lmaydi. Uzib olgandan keyin generalni berilaveradi. Uzib olgandan keyin bo'ladi-da generalni. Ko'rasizlar aslida. Dokumentga beramiz, minib turish. Minib turganlik dokumentga ilovasi bu. 300 beramiz, xolos, dokument. Matiz, Spark yo bo'lmasa bir Nexia bir ikkisi bo'lsa kelishamiz ustidan. Ilovasi bo'lsa bog'lanasizlar. Navbatdagi Nexia 3imiz ko'rasizlar, 4-payz avtomatligida. 2017-yil ishlab chiqarilgan Spark ko'ramiz do'stlar, yurgani qancha aka? 113 000 km yurdi. Barabandiskada shu avtomashinamiz optima balon qo'yilgan. Salonimizni ko'rsatsak, salonimiz ikkinchi vazifa, salon lyuks. Ko'vrigi bor, chexol zavodskoy o'ziniki, salondan o'zgarishi. Ko'vrik tashab berishibdi, xolos. Stanlo rangda shu vaqtda mashinamiz. Motor hadovlari yaxshimi aka buni? Habes konditsionerlari bor, gaz qo'yilmagan ekan. Gaz yo'q. Gaz qo'yilmagan, kraskasi ham toza. Energiya akkumulyator. Toza mashinada o'tyaptilar ekan. Biraz ana gazi yo'q, bagaji bor mashina. Zapas balonlari, mana kulish tamchiratlari ko'rinmayapti. Aka, bu komplektini beramizmi yo borib shuni sotamizmi aka? Qaysi komplekt? Balon kulish, zapas balon. Ha, ularni qilib beramiz. Qilib beramiz. Narxi necha pul buni aka? Narxi 6000 ga beramiz. Oxiri. Varianti, nasiyasi ham bo'ladimi aka? Kelishamiz. Dokumentga generalni beraveramiz. 6000 dan 3-4 so'm o'tib beramiz, bor 6000 mi aka? Yo, telefon qilib ko'rsinmi? Telefon qilib ko'rsin, kelishamiz. Bog'lanib ko'rasizlar, do'stlar. Narxi yomon emas, xudo xolasa. Yilib yurganiga nisbatan toza mashina ekan. Savdolar sotib olishlar ham mumkin. Do'stlar, keyingisi 2015-yilda ishlab chiqarilgan Spark ko'ramiz. Rangi oppoq, varavand diskada ushbu avtomashinamizdan paysa bo'yicha 2-pozitsiya. Asosiy 2155-70lik balon qadrlagan 10 turli diskega. Radio zo'rli kanning tagi kelib poppasdi. To'g'ri tushunasizlar, salonimiz lyuks politsiya xollari bo'lgan shu avtomashinamiz bar. Audi sistema zavod richay qo'yilgan ekan, chiroyli. Qilish maqsadida chiroyli qilib kesgan. Gazlari bor, gaz qo'yilgan, ikkinchi pakalini gaz qo'yilgan ekan. Motor holati, ABS bor, konditsioner, gaz qo'yilganligi haqida aytdim. Buni yurganda qancha edi? 15 ta? 150 ming. 150 ming yurgan, motorlari qanday? Tashlaymiz. Zo'r, eh? Ha. Hadovlarichi. Okashini petnosi bor, xolos. Mas, eshigida, eshigida petno bor. Qancha bor? Ozgina petnochasi bor. Ko'pmas. Ko'pmas. Ha. Ichiga o'tib udar yemagan. Yemagan. Orqasini bir ko'rsatdingiz. Gazli mashina. Gazli mashina, shaffofdan temir metal 65 talik. Komplektlari o'zini o'rnida, 65 talik balon tagida. Zapas balon. Chexol qo'yilgan, ko'rsatib o'tdi aka. Kraskalarni pultlari mezgar. Ha. Mezgar pulti bor. Puli necha pul buni? Puli
Pulu neç puluydu? 6000 dolardan kemene kıveriyemiz. Bir şey anlat, rafda yapmasanız mı ki? Tepesi de. Dert yere variyantı, bari ki. Generalli veriyemiz dokümeti. Dokümeti mamması bu mıydı? Generalli imkaniyatını kılınadı. Ah, Svet'te spesifik soruyken kütüken dostlarımız bemalol bağlanışları mümkün bo'ladi. Az dostlar, 2015 yılı ishlab chiqarilgan spesifik yuramiz, 2017'de o'ylab topilgan Ablisovkaga chiroyli nikillari bilan xo'p beshdi. Yurgani qancha aka buni? 85 000 kilometr masofa bosib o'tdi. Sakadiskalar qo'yilgan mashinamizga. Xo'p, salonni ochganimizda u Yevro avtomat ekan-a bu? Yevro avtomat. Hamma imkoniyatlari bor edi. Holda o'ynaymiz. Knopkada va kavligrovka knopkada poliga bor. Xo'p, yuramiz. Abagres sidini avtomat korobka audio sistemasi zavodski o'ziniki. Holati yaxshi. Old orqalarini ochib ko'rsatamiz. Spark uchun menimcha yaxshi tanlov bo'ladi. Birkasini ko'rsatib o'tsak, 2015 ga 15 ekan. Birkasi ham. Motor, kere eskiden eke motor, şimdi çöp oldu eke. Sırpası mı otuyorsun ya? Ha, ne mersin mi yorak bir şey olur eke. Abi eskendi seneri bu arada. Şöyle ya, kere eski motor 15'te çıkanlardan eke. Enerji, akümülatör. Eke motor hadi oylar yakışın bunu. Ha, bir hıcı oladı eke. Kraskeler eti. Kraskesi orka. Ve yedemez, bir sefalar. Qopqoqda ozgina kraskasi bor aka. Kraskasi bu qolgan yeri toza. Yevroga chiqqanida mana 65 talik gazi bor. Qolgan komplektlari ham o'zini o'rnida turibdi. Zapas balon, balon kunishda ham kiradi. Zapas baloni ideal holatda ekan do'stlar. Pastroniklar bilan ham jihozlangan yevroga chiqqan mashinamiz. Buni narxini qancha aytyapsiz aka? 6000 deyapsiz. 6000 deyapsiz, kami bor-a? 59'ya beramiz. Bozor narx qildimi? Narx ko'rdim aka. So'rashyapti. So'rashyapti. Bir ditga o'tiradi, yana so'rashmadi hali. 59'ga berib yuboramiz deya. Barterga variantga kelishamizmi buni? Faqat naqd pulga kelishamiz. Dokument qana bo'ladi? Generalni. Generalniki beraveramiz. Xohlagan dokumentga imkoniyat qilinadi. O'tkizish ham imkoniyati, hamma narsasi bor ekan. Ko'rasizlar aziz do'stlar, navbatdagi Spark avtomashinamizni 5900'ga beramiz deyapti. Egalarining nomerlarini ekranda qoldiraman. Bemalol bog'lanib ko'rishlar ham mumkin bo'ladi. Az dostlar, 2016 yılı ishlab chiqarilgan Spark'ni bir ko'ramiz. Rangi oq. Yurgani qancha deydi aka? Qancha? 65000 gina yurgan. Avtomashina mezgar pultlari bor deb aytdilar aka. ABS konditsionerlari bor avtomashinamizni. Motor holatlari 65000 yurgan motor. Menimcha yaxshi bo'lishdan boshqa chorasi yo'q edi. Mana holatlari yaxshi, sakadiskiy ravondan sakadiskiy qo'yilgan aka. Salonimiz lüks. Poli chexol ko'riklari bor avtomashinani. Audio sistema zavodski o'ziniki, video registrator bilan zadniy kamera qo'yilgan. Orqani ko'rish oynaga o'rniga. Xo'p, orqalarini ham ko'raylik, mana. Orqalari poli chexol poli chim ko'rik tashlangan avtomashinaga. Generalni dokument berilar. Gaz qo'yilmagan aka mashinaga. Gazi bo'lmagan mashinani zapas balon, ideal balon va zapaskasi tushmagan ekan. Balon kulishdan kiratlari, hamma narsasi o'rnida, tarpedani chexoli ham bor. Aka, bu tirikchilikmi sizlarga? Kraskalari qanday? Toza. Kraskasi toza. Narxi nechun? Narxi 6200. 6200dan kam bo'lib turibsiz. Bir jazman yopishib suvda bo'ldim aka, bugungi bozorni narx qilishdi. Qancha qilishdi aka? Har xil. Oltini kam yaplashamiz aka. 6 ga beramiz. Barteri varianti bormi buni aka? Nomeri bilan generalni beraveramiz, minishaveradimi? Variantini qancha pul bersa, qancha oygacha qilib beraveramiz aka? Yo'q, variantcha 1-2 oy. 1-2 oy yetmay qolgan joyi ilojini qilinar ekanda, barterga devo mashinalarga imkoniyat qilinadi. Imkoniyati bor ekan, ko'rasizlar sizlar. Yaxshi holatda 2016 yilgi Spark avtomashinasi.